Do'stlar, mana va nihoyat o'zimning qishlog'imga keldim, do'stlar. Endi men, do'stlar, shu yerning o'zida, qanday desam, Ender Dragonning uyiga, ya'ni portalga jo'nab ketaman. Undan oldin esa biroz qishloqlarda qarzliga narsa olaman desam, narsa qo'ya ekanman, u baribir olinmay ekan. Yo'q, hamma narsamni qo'yib, o'sha olib yurishim kerak hamma bloklarni, chunki menga judayam qiyin bo'ladi. Man esa ketdim bu yoqda. Mana va uycham, hashamatli uycham. Ya, mana fermam o'sib ketibdi, fermamni tez tekislashim kerak. Va chiroyli fermam. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mana shakar qamish fermam. Hammasini tera olaman, do'stlar, mana. Shakar qamish fermam, qaranglar qanday chiroyli fermaga. Mana shunaqa, mana bu va mana buni ham tera olamiz. Endi yana hammasini ekib chiqish kerak, maydon. Buvajonim ko'rmagan vaqt ketadi 35 ta ekib chiqquncha. Ya. Hozir ana shu yergacha ekamanda, keyin esa ana shu yoqqacha ekib, keyin esa va nihoyat ekatmayman, qo'yada olib qo'yaman uyimga. Shakar qamish ham uncha ko'p kerak emas, ana o'zi shunchasi ekkanman. Mana ot, mana uyim va hashamatli saroyim. Pishaycha, Yami, qalaysan, yaxshimisan? Va pishaycha bu qo'ygan, bu o'zimni shirin pishaycham, mana. Senga tovuq go'shti olib keldim. Ye, yemaysanmi pishaycham? Hazil. To'xta, Miyavi. To'xta, yaramas pishaycham. O'tirasan shu yerga. Endi, do'stlar, men hamma ishimni qildim. Tezgina mana bu yoqqa kerak emas bloklar solaman desam, to'lib qoldi hammasi. Olamiz bularni ham tez va ketdim endi. Kuchi bu qo'lchalar kuchi bo'lsa, lekin kuchi topolmadim. Do'stlar, qalaysiz, Yetal aka, yaxshimisiz, yaxshimi? To'ylar yaxshimi? To'y tarovlar yaxshimi, hazil? Xullas, aka, mana bu yerga esa temirchimiz bu, mana bu yerga temir qoldirib ketgandim deyman. Mana shu Rusiya bo'lsa kerak, ham Rusiya ham temir qoldiray, chunki menga juda kerak bo'ladi temir. Ko'mir sotmaysizmi, aka? Ko'mir sotmaysizmi? Ko'mir sotolmang, ko'mir soting naxuy. Birozgina ha, verstakda bo'lib narsalar olamiz deb oldinlar qarzga. Bular yo'q, pishadi turmasa. Yo'q, qiyin ekan. Mana yarmini yoqib qo'yamiz. O'sha yarmini esa mana yoqib qo'yamiz. Do'stlar, mana temirlarga judayam ko'p kerak temir. Shu yerda men temir sotmaysiz kallangizga. Yapti. Bitta pishdi, to'shda kerak. Temir deyarli kerak, necha temir yig'ildi. Endi esa bironta uyda tez o'zimni uyimga borib verstakim kerak menga. Uycham hashamatli chiqibdi. Qaradi, u проходит. Ya, mana verstakim yo'qmi hali? Ha, kallam ishlamayapti. Nima shu paytgacha verstakim bor. Okey, yana uyda qarz olib turaman. Bilasiz o'zim, sal qarz ko'proq olaman-da. Mana. Qachonlardir turib qo'yarman qarzimni. Iya. Shuncha qiyarim, mana ko'raman shuni. Mana shunday tekshirib qo'yaman-da. Okey, versak ham shunaqa qo'yib ketaman lekin. Olib qo'ymay yana, ya, redstone. Do'stlar, juda ko'p redstone kovladim kech. Yer ostida lemga, mana unda iva bor, o'sha qorni och. Mana bu yerda. Endi esa menga chelak kerak, chelak. Kerak, chelak kerak. Chelak. Yana biroz ko'proq chelak kerak. Bemalol uyda ham lavasi kerak biroz. Yo'qotgan narsa yaxshi. Juda yetarli, bizga yana 3 ta chelak точно o'z vaqtidagiday. Agar suvidan chelak qarz olib turdi, baribir tugamas suv. Ana yana nima bor ekan? Aka, chelaklarni hammasi, chelaklar judayam ko'p kerak aka, man yana xafa bo'lyapman. Chelak o'g'irlandi-da, endi mana bu kerak suv, tushundingizmi? Xullas, nega подарка deyishgan. Xo'sh do'stlar, endi mana bu yerda bitta, mana bu yerda bitta olamizda. Bitta bundoq, bitta bundoq. Endi buni sindirib olamiz. Tez. Sindirib va nihoyat. Sindirdik-ku. Ana endi bundan qo'yamiz, qo'yamiz. Sindir, tezroq sindir, menga kerak bular. Shunchalik kerak, tabiiy tuz qilib yo'qola qanchalik kerakli. Endi o'tayotgan ustaxonaga boramiz. Bunda 2 satilga olib turamiz lavadan. Bor yo'q 2 satil ko'p olmaymiz. Mana ko'taramiz, mana. 1 satil, mana bu bilan 2 satil. Endi bu do'stlar, sindi va nihoyat. Xudoga shukr. Sizlar ekansizlar, masalan. 3 ta bitta so'nggi lava qoldi. Endi qayerga uriladigan portallar bor. O'sha shu portalni oldiga olib borishim kerak sanlar. Mana yana yetmay qolmasin. Endi buyog'i bo'lsa hech kim bilmay, shunga tez olib boramiz. Do'stlar, o'zi ko'rdinglar, ko'p, judayam ko'p vaqtim qanday desam, sizlar mana shu yer ostidan chiqish bilan o'tib ketdi. Sizlar ko'rmadinglar, naq yarim soat, 1 soat vaqtim mana shu yer ostidan chiqish bilan o'tib ketdi. Juda chuqurga kirgan ekanman. Shuning uchun videoga like bosib, obuna bo'lsanglar juda xafa qilasizlar. Chunki man shu turishga sizlarga video olaman. Ekan, mana ana shu yerda bir qani do'stlar, rozi emaslar, topaman. Do'stlar, mana topdi, Xudoga shukr. Tezroq yetib boraylik, deyishdi. Bunaqa yo'q ekan, ko'p bo'lmasin-da. Qayg'i manimcha oldindan beri kelganmanmi deyman. Qayg'im ko'p ketibdi. Mana do'stlar, hadi yuring. Oy. Mana do'stlar, kelgan deb esimga tushdi. Mana do'stlar, qarachi. Yo'q, obsidianim mana. Ana. Bitta obsidian blok, tez. Olmos kirka, mana bitta obsidian. Hurray! Va nihoyat Netherga ketamiz. Undan keyin do'stlar, Ender Dragonni o'ldirishimga qancha yaqin qoldi, ko'ryapsizlarmi? Do'stlar, mana shunaqasi. Sizlar do'stlar, man qancha qiynalib video chiqarsam, sizlar videolarga like bosmasanglar, lekin uyat. Tez. Nima yo'qotgan narsa yo'q hali. Reshakka yo'q. Reshakka yo xullas. Mana. Mana. Iya. Yo'q, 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 yo'q. Nima bo'lsa ham, faqat sen yon, iltimos. Nima bo'lsa ham, faqat sen yon. Qani, nima yonarkan? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Iflos narsalar foyda yo'q. Qani, qani, mana bor ekanki, Xudoga shukur, mani saqlab qolishdi. Ana зажигалка. Obunachilar, like bosing, obuna bo'ling. Urra! Xayr, do'stlar, like bosing, obuna bo'ling, sog' bo'ling. Keyingi qism chiqishini xohlasanglar, like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, mana Nether keyingi qismlar ham chiqadi. Ungacha esa men o'z olamimda biroz narsa qiziqarman, men juda yaxshi cho'chqalar bilan savdo qilaman. Ya, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Ustimga oltin narsa bor, demak cho'chqalar menga tegishmaydi. Bo'lmasa, do'stlar, keyingi videoda cho'chqalar bilan savdo qilayotganimda qo'yaman. Bo'lmasa, do'stlar, videoga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'ling va xayr, sog' bo'ling, omon.